Salom hammaga, sizlar bilan yana Sardor Gang. Bugungi videomizda sizlar bilan PUBG Mobile'ga bir yetti obnoveniye keldi. Mana shu obnoveniyada yangi dostijeniya missiyasi qo'shilgan. Mana shu missiyani qanday qilib bajarishdi va qanday personajning missiyalarini bajarib, uni sotib olishni o'rganamiz. Xo'p, bo'lmasam videomiz boshlandi. Dostijeniyaga kiramiz. Mana pastda ko'rishimiz mumkin. New deb belgilab qo'ygan. Ustiga bosib, mana yangi dostijeniyamizni ko'rishimiz mumkin. Mana shuni ekskluzivni bu sezon turadi xolos. Bu sezon tugagandan keyin buni olib tashlaydi. Mana ko'rishimiz mumkin. Atiga 2 dona missiyasi bor. Uchtagina monster o'ldiramiz va bitta yashik ochamiz. Hozir birgalikda qayerda monster bo'lishini, qayerda yashik bo'lishini birgalikda tushib o'rganib chiqamiz. Uning uchun yangi Erangel kartasi bor. O'sha Mirror World mana shu temani yoqib qo'yib, xolasiz duo, xolasiz solo, xolasiz squadda match boshlaysiz. Match boshlangandan keyin o'sha kartamizdan maxsus joyga tushishimiz kerak bo'ladi. O'sha joyda 3 tagina monster o'ldirib, keyin bitta yashik ochib, o'sha dostijeniyamizni bajarib olamiz. Bu dostijeniya faqatgina o'sha 1.7 versiyada bor xolos. 1.7 versiyani hali ham skachat qilmagan bo'lsangiz, Telegram kanalimizda maxsus linki bor. O'sha link orqali skachat qilishingiz mumkin. Xo'p, videomizga qaytamiz. Missiyamizni bajarish uchun mana shunaqa kartamizdagi ko'k joyga tushishimiz kerak lagerga. Mana ekranimizda ko'rishimiz mumkin, juda ham ko'p joy bor. Shunaqa. Xolasiz unisiga, xolasiz bunisiga tushasiz. Men mana shu metga qo'ygan joyimga tushyapman. Buni hozir kesib tashlaymiz. Mana tushyapmiz, o'sha joyga tushib bo'lib, monsterlar ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Daje o'sha yerda o'zida yashik bor. O'sha yashikni ochib, monsterlarni o'ldirishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, mana tushyapmiz. Tushishimiz bilan mana shu o'ng tomonga tushsak, teparoqqa mana shu yerda maxsus yashik bor. O'sha yashikni ochishimiz bilan bizga oruji beradi. O'sha yashikni mana открыт bosdik. Dostijeniyamizni birinchi missiyasi bajarildi. O'sha yashik ochish degan lutini olamiz, orujilarni olib. Mana yerda monsterlar bor. Monsterlarni o'ldirishimiz kerak bo'ladi. Ularga tegmasak, bizga tegmaydi hozircha. Keyingi yashikni ochsak, menimcha sezib qolsa kerak. Hop, yashikni qidiramiz. Yana bitta yashik bo'lish kerak. O'sha yashikda oruji bo'ladi. Mana pastda yashik turibdi. Hozir buni ham ochib, orujiyasini olamiz. Mana yashigimiz ochilyapti. Qanaqa oruji berarkan? Birorta avtomat bersa zo'r bo'lardi. Mana beril berdi. Berilni olib, endi mana shu yerdan 3 ta monstrni o'ldirishimiz kerak bo'ladi. Dostijeniyamizni bajarish uchun. Videoda o'tkazib yubormanglar, chunki video davomida Anna personaj haqida gaplashib o'tamiz. Xo'p, mana monstrlarni otamiz. Joni ko'p ekan, sal qiyinroq bo'lyapti o'ldirish. Mana ko'rishlaring mumkin. O'qdan qochyapti. Tepada skateboard ham uchib yuribdi. Monsterlar uni hozir mashladi. Otamiz. Tak, ikkitasi o'ldi, bitta qoldi. Bittasini o'ldirsak, dostijeniyamiz bajariladi. Keyin o'zingiz xolasiz portlatib o'lib chiqib ketasiz, xolasiz matchda davom ettiraverasiz. Xo'p, mana lutini olamiz. Endi qiladigan ishimiz Torrensni ham o'ldirib qo'yamiz, ziyoni tegmasligi uchun. Mana bu ham deyarli o'ldi. Ikkita qotsak hozir o'ladi. Xo'p, monsterni o'ldirdik. Xo'p, endi o'sha maxsus loot orqali bomba chaqiramiz osmondan. Mana bombani tanlab zakaz qilishimiz mumkin. O'sha bomba orqali o'zimizni portlatib chiqib, dostijeniyamizni sovg'asini olishimiz mumkin bo'ladi. Mana sraza tushdi. Bombani olamiz, o'sha devorga otib o'zimizni portlatishimiz mumkin bo'ladi. Xullas, dostijeniyamiz shunaqa juda ham oson, menimcha qiyin joy yo'q. Shunchaki mana shu lagerga tushasiz, 3 ta monsterni o'ldirasiz, bitta yashik ochasiz, shu bajariladi. Keyin dostijeniya missiyasi mana shu joyda o'zida bajarilib, mana sovg'asini ham shu yerda berdi. Mana ko'rishlaring mumkin, ikkita klassitskiy keys berdi. Hozircha klassitskiy keys ochib bo'lmayapti. Qanchadir vaqt o'tib, uni ham ochadigan qilib qo'yishadi 1-2 kun ichida. Mana endi lobbyda bosib chiqib ketishimiz mumkin. Anchagina chiroyli qilib dizaynlarini o'zgartirib qo'yishibdi. Ko'rishlaring mumkin. Gap yo'q, zo'r ishlashibdi. Mana chiqdik, endi o'sha missiya bo'limiga o'tib, dostijeniyamizni bajarilganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Pastga tushamiz, mana ko'rishimiz mumkin, Zerkalli mer nomli eksklyuzivni dostijeniya 20 ochko dostijeniyaga qo'shib beradi va ikkita klassitskiy keys beradi. Xo'p, dostijeniyani bajarishni tushunib oldik. Endi Anna personajining ma'lumotlariga o'tamiz. Sabitya bo'limiga kirsak, podarok Anna nomli yangi sabitya qo'shilgan. Mana shu joyda personaj uchun maxsus kuponlarni olishimiz mumkin. Birinchisi shunchaki o'yinga bir kun kirganimiz uchun beradi. Keyingisi bitta klassitskiy match o'tkazganimiz uchun beradi. Hozirgina dostijeniyani tugatib, mana shu klassitskiy matchni bajardik. Keyingisi любой друзьямizga любой SMS yozishimiz kerak matchdan. Bu друзьяga kirib, salom deb qo'yasiz yoki birorta emotsiya jo'natib qo'yasiz. Mana hozir berserkka kirib, birorta emoji jo'natib qo'yamiz. Bo'ldi, mana shunaqa qilsiz,
o'sha missiyasi bajariladi. Xo'p, polishni qilib olamiz. Xo'p, bundan keyingi missiyasi shunchaki o'yinga 2 kun kirasiz, keyingisi 3 kun kirasiz, keyingisi 5 kun kirasiz. Keyingisi bo'lsa 3ta klassitski mash tugatasiz, keyingisi 10ta klassitski mash tugatasiz. Unda mana qo'pollandi raqamini ko'rishlaringiz mumkin. Ko'p-ko'p beryapti. Keyingisi 60 minut o'yinda turishingiz kerak, xolasiz matchda, xolasiz shunchaki mana shu joyda turasiz. Keyingisi 200 minut turishingiz kerak. Keyingisi 12ta dushmanni o'sha klassitski rejimda o'ldirishingiz kerak. Keyingisi 2000 metr mashinada yurishingiz kerak. Keyingisi 5000 metr mashinada o'sha erangilda yoki sanoqda aylanib yurishingiz kerak. Keyingisi druziyasiga bitta odam qo'shishingiz kerak bo'ladi. Mancha qiyin emas, o'sha druziya bo'limiga kirib bitta odam qo'shasiz. Druziyada eng ko'p 210 ta odam turar ekan xolos, menda hozir 210 ta full. Uni hozir hech kimni qo'shib bo'lmaydi. Keyinroq birorta banoga odamni o'chirib, o'rniga qo'shib olsak bo'ladi. Xo'p, mana pastdan ko'ramiz. Oxirgi missiyamiz bitta klassitski matchni Druziya bilan tugatishimiz kerak bo'ladi. Ushbu missiyalar joyidan personaj kuponidan 350 ta yig'a olamiz. Annani sotib olish uchun bizga yana 250 UC kerak bo'ladi, agar Anna kerak bo'lsa. Anna kerak bo'lmasa, boshqa bir personaj uchun o'sha kuponni ishlatishingiz mumkin bo'ladi. Hozir biz sizlar bilan birgalikda mana shu Anna personajini UC ga sotib olamiz. Mana 515 UC ga tushyapti. 85 ta personaj kuponim ketdi. Hop, mana Annani sotib oldik. Hozir birgalikda kostyumlarini, emotsiyalarini birgalikda ko'rib chiqamiz. Mana ko'rishimiz mumkin, kostyumi, emotsiyalari bor. Hozir o'sha leveliga kirib, level sovg'alarini ko'rib chiqamiz. Mana ovoz chat beradi, emotsiya beradi. 10-10 levelda mana shu MFP uchun jest olishimiz mumkin bo'ladi. Bu ham juda ham chiroyli, buni ko'rishlaringiz mumkin. Redki, hozircha redki, uncha odamda yo'q. Mana shu joydan 100 ga ham levelini ko'tarishingiz mumkin, lekin menimcha 980 400 ga arzamasi kerak. Shunchaki Anna personajda o'ynasangiz ham o'zidan o'zi leveli ko'tarilaveradi. Mana bitta kengi yashil kostyumi bor. 90 ta ochkoga berar ekan, mana hozir 10 UC ga bitta ochko berar ekan. Xolasiz, ochkoni 10 level qilganingizdan keyin o'zi yashik beradi, o'sha yashikdan ochkolarni olishingiz mumkin bo'ladi. Mana kostyumni sotib oldim, chiroyli ekan. Hop, emotsiyalarni ko'rishimiz mumkin. Voy, mana emotsiya 50 ochko ekan, hozir kostyumni o'rniga mana shu emotsiyani olsam bo'lar ekan, shoshilib qo'ydim. Buni shu emotsiyasi ham 50 ochko ekan. Sizlar ham menga o'xshab shoshilib kostyumda bo'lmanglar, ochkolaring bo'lsa emotsiyani olinglar, chunki o'rtoqlaringni oldida o'sha emotsiya bilan maqtanishlaring mumkin. Xo'p, mana Annani ko'rinishi. Menimcha yomon emas. Bundan oldingi videoda juda xunuk degandik. Afsuski, xunuk emas ekan. Buni yuzini ko'rishlaring mumkin, normalni. Chunki menda grafika yaxshi, yuzini tiniq qilib, chiroyli qilib ko'rsatib beryapti. Men sizlarga xira ko'rinib turgan bo'lsa, shu YouTube tuzdan kachitani ko'tarib, yuzini ko'rishlaring mumkin, menimcha. Daje Sara bilan bir xil ko'rinishim. Bu chiroyli, menga yoqdi masalan. Kimga qanaqa bilmadim-u. Anna menga yoqdi, Anna dunyo yuramaydi. Shu bilan videomiz tugadi. Menimcha ko'rsatadigan boshqa narsa qolmadi. Anna personajini ham oldik. Yangi dastijini missiyasini ham bajardik. Shu bilan videomiz tugadi. Video yoqsa like bosing, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Sizlar bilan Sardor Gen kanali bo'ldi. Hammaga omad. Doimo birinchi o'rinda bo'linglar.